Assalomu alaykum. Ma'ruzamizning mavzusi o'pka auskultatsiyasi yordamida nafas tizimi kasalliklaridagi simptomlarni aniqlash. O'pka auskultatsiyasi bu nafas vaqtida paydo bo'ladigan tovushlarni eshitish usuli. Auskultatsiya usulini klinik amaliyotiga birinchi marta fransuz olim René Laennec tatbiq etgan edi. O'pka auskultatsiyasining ikkita turi bor. Bevosita vrach qulog'i to'g'ridan-to'g'ri bemorning tanasiga qo'yiladi va bilvosita, ya'ni maxsus asboblar yordamida o'tkaziladi. Auskultatsiya stetoskop va stetofonindoskop yordamida o'tkaziladi. O'pka auskultatsiyasining o'ziga xos qoidalari bor. Birinchidan, ko'krak qafasi kiyimlardan xoli bo'lishi kerak, chunki kiyimning ishqalanish shovqini o'pkadagi tovushlarni ajratishga xalaqit beradi. Ikkinchi, tuklarning stetofonindoskopga ishqalanishining natijasida nojo'ya shovqinlar kelib chiqishi mumkin. Shuning uchun tuklar suv bilan yoki mo'y bilan tuklarga ishlov berish kerak. Auskultatsiya o'tkaziladigan joy tinch osuda va optimal temperaturada bo'lishi shart. Sovuq muhitda mushaklarning titrab qisqarishi natijasida qo'shimcha shovqinlar paydo bo'lishi mumkin va auskultativ manzarasiga xalaqit beradi. Stetofonindoskop tanaga zich, ammo og'riqsiz tegib turishi kerak. Vrachning qo'llari fonindoskop trubkasini mahkam fiksatsiya qilgan bo'lishi kerak. Bu yerda bevosita auskultatsiyani o'tkazishini va bilvosita usullarini ko'ryapsizlar. E'tibor beringlar auskultatsiya nuqtalariga. Chap tomonda ko'rsatilgan vezikulyar nafas eshitish nuqtalari, oldingi tomondan va orqa tomondan. O'ng tomonda esa ko'rsatilgan bronxial nafas eshitish uchun nuqtalar. Aytganimdek, fonindoskop tanasiga zich o'rnatilishi kerak va vrach barmoqlari fonindoskopni ushlashiga e'tibor bering. Bemorga nisbatan vrachning holati bemor uchun qulay bo'lishi kerak. Auskultatsiyada nafas shovqinlari asosiy va qo'shimcha bo'ladilar. Asosiy nafas shovqinlariga vezikulyar nafas va bronxial nafas kiradilar. Bu nafaslar ma'lum bir sharoitlarda o'zgarishlari mumkin. Vezikulyar nafasning miqdoriy va sifatiy o'zgarishlari farqlanadi. Vezikulyar nafasning miqdoriy o'zgarishi fiziologik va patologik bo'ladi, ular kuchayishi yoki susayishi mumkin. Vezikulyar nafasning fiziologik susayishi muskul yoki teri osti yog' qavatining kuchli rivojlanishi natijasida kelib chiqqan qalin ko'krak qafasida kuzatiladi, masalan, semizlikda va sportsmenlarda. Vezikulyar nafasning susayishi yuzaki nafasda ham kuzatiladi. Bunda alveolalarning to'liq ochilmasligi va alveola devorlari tarangligining kamayishi tufayli yuzaga keladi. Vezikulyar nafasning patologik susayishi quyidagilarda kuzatiladi. Birinchidan, nafas yo'llari torayishida. Nafas yo'llarining qisman biror bir hosila bilan tiqilishi yoki ularning tashqaridan qisilishi, masalan, limfa tugunlarining kattalashuvida, o'sma, chandiqlar bilan qisilishi. Bunday holatlarda vezikulyar nafasning susayishi havo oqimining kamayishi bilan bog'liq bo'ladi. Hiqildoq va traxeya torayganda vezikulyar nafas har ikkala tomondan bir xil susayadi. Ma'lum bir sohadagi bronx torayganda esa vezikulyar nafas aynan o'sha bronx aeratsiya qiladigan joyda susayadi. Bronxning to'liq obturatsiyada esa o'sha joyda nafas umuman hosil bo'lmaydi va eshitilmaydi. Ikkinchi sabab bu o'pka to'qimasida tarqoq, mayda, zichlashgan o'choqlarning paydo bo'lishida ham vezikulyar nafas susayishi mumkin. Bunda zichlashgan o'choqlar hisobiga faol alveolalar miqdori kamayadi, bu esa nafas shovqini kuchining kamayishiga olib keladi. Ushbu holat mayda o'choqli bronxopnevmoniyada, o'pka silida, o'pkada o'smalarning metastazlarida va shunga o'xshash boshqa holatlarda kuzatilishi mumkin. Uchinchi, o'pka to'qimasidagi yallig'lanishning va dimlanishning erta bosqichlarida ham
vezikulyar nafas susayishi mumkin. Bunda alveolalar ichida eksudat to'planadi, oralik to'qima va alveolalar devori yallig'lanadi, alveolalar tarangligi va devorlari harakatlanishi kamayadi. Shularning natijasida vezikulyar nafas susayadi. 4-sabab. O'pka to'qimasining giperpnevmatizatsiyasida, ya'ni emfizemada vezikulyar nafas quyidagi sabablarga ko'ra susayishi mumkin. Birinchidan, o'pka ekskursiyasining kamayishi natijasida havo harakati sekinlashadi, natijada alveolar devori harakati ham susayadi. Ikkinchidan, alveolalar devori elastikligining kamayishi. Uchinchidan, normaga nisbatan alveolalar to'siqlarining kam bo'lishi. To'rtinchidan, qoldiq havo hajmining ortishi ham tovushni o'tishga to'sqinlik qiladi, chunki havo tovushni zich muhitga nisbatan kam o'tkazadi. 5-sabab. Vezikulyar nafasning susayishi chegaralangan plevra qalinlashishida yoki ikkala plevra varaqlarining yopishib ketishida ham kuzatiladi. Bunaqa holat adgeziv plevrit deb aytiladi. Bunda nafas qalin muhitdan o'tishi qiyinlashadi va vezikulyar nafas susayadi. 6-sabab. Plevra bo'shlig'ida havo yoki suyuqlik to'planishida vezikulyar nafas susayishi mumkin. Bunga sabab birinchidan, qisilgan o'pkada nafas ekskursiyasi susayadi, ikkinchidan, plevra bo'shlig'ida to'plangan havo yoki suyuqlik vezikulyar nafasni o'tkazilishini kamaytiradi, ya'ni vezikulyar nafas susayadi. Agarda suyuqlik yoki havo plevra bo'shlig'ida ko'proq yig'ilgan bo'lsa, unda o'sha sohada vezikulyar nafas umuman eshitilmaydi. 7. Vezikulyar nafasning susayishi ko'krak qafasning suyak-mushak apparati zararlanishida, masalan, qovurg'alar sinishi, suyak va tog'aylarning yallig'lanishida, miozitda, mushaklar atrofiyasida va boshqalarda, nerv tizimi zararlanishida, parez, paralich, nevralgiyalarda, shuningdek og'riqlar tufayli reflektor tarzda ham vezikulyar nafasning susayishi kuzatilishi mumkin. Vezikulyar nafasning fiziologik kuchayishi. Normada vezikulyar nafas quyidagi holatlarda kuchayishi mumkin. Masalan, chuqur va tez nafas olganda. Bunaqa holat jismoniy yoki emotsional zo'riqishlarda kuzatiladi. Shuningdek, ingichka ko'krak qafasida ham kuzatilishi mumkin. Masalan, yosh bolalarda nafas shovqinlari kattalarnikiga nisbatan balandroq eshitiladi. Nafasning bolalarda bunday kuchayishi pueril nafas deb aytiladi. Puer grekcha so'z bo'lib, yosh bola degan ma'noni bildiradi. Chunki bolalarda alveolalar elastikligi yuqori. Agarda bir o'pkada pnevmotoraks yoki plevra bo'shlig'ida eksudat bo'lsa, vezikulyar nafas ikkinchi o'pkada kuchayadi. Bu kompensator kuchayish deb hisoblanadi. O'pkaning ikkinchi qismi kompensator ravishda bunday ishlashi o'rin bosuvchi yoki vikar deb nomlanadi. Vezikulyar nafasning kuchayishi patologik katta nafas Kussmaul nafasida ham kuzatiladi. Kuchaygan vezikulyar nafas qattiqlashgan dag'al vezikulyar nafas deb aytiladi. Normada havo oqimi bronx daraxtidan aerodinamik qonunlarga asosan to'g'ri, hech qanday to'siqlarsiz, tekis o'tadi. Bronxitlarda esa yallig'lanish tufayli bronx shilliq qavati notekis bo'ladi, shishadi va natijada havo oqimi bunday notekis to'ragan bronx bo'shlig'idan o'tayotib, qo'shimcha obertonlarni, ya'ni tovushlarni hosil qiladi. Ular asosiy nafas shovqinlariga qo'shilib, qattiqlashgan nafas tovushni beradi. Sakkadirlangan uzuk-yuluq nafas. Bu pauzalar bilan bir-biridan ajralgan uzuk-yuluq nafasdir. Normada esa nafas bir tekis, bir maromda bo'ladi. Sakkadirlangan nafas havo oqimining o'pkaga kirish yo'lida ma'lum bir to'siqlarning mavjudligi tufayli nafasning uzilishidan hosil bo'ladi. Agarda bunday nafas o'pkaning cho'qqisida eshitilsa, bu ko'pincha o'pka sili yoki mahalliy bronxitdan dalolat beradi. Sakkadirlangan nafas ba'zi nevropatiyalarda nafas mushaklarining notekis qisqarilishi tufayli ham kuzatilishi mumkin. Bronxial nafas. Bronxial nafas
vezikulyar nafasga nisbatan dag'alroq bo'lib, u nafas olishning har ikkala fazasida ham eshitiladi. Bunda nafas chiqarish fazasi nafas olishga nisbatan uzun va dag'al bo'ladi. Bronxial nafas ochiq og'izda talaffuz qilingan X harfini eslatadi. Bronxial nafas hiqildoqda hosil bo'ladi, shuning uchun uni laringotraxeal nafas deb ham aytamiz. Havo oqimi toraygan ovoz yorug'idan o'tadi va elastik ovoz bo'ylamalarini hamda hiqildoq devorlarini harakatga keltiradi. Natijada stenatik shovqin, ya'ni bronxial nafas paydo bo'ladi. Endi qo'shimcha, ya'ni ikkilamchi nafas shovqinlari haqida gapiramiz. Qo'shimcha nafas shovqinlari faqat patologiyada eshitiladilar. Ularga kiradi xirillashlar, krepitatsiya va plevra ishqalanish shovqini. Xirillashlar, lotin tilida ronxi. Qo'shimcha nafas shovqinlari traxeya, bronxlar va ular bilan aloqada bo'lgan bo'shliqlarda yod massalarining harakatlanishi natijasida kelib chiqadi. Yod massalari bu balg'am, eksudat, transudat, yiring, qon va boshqa bo'lishi mumkin. Havo oqimi ushbu yod massalarining harakatga keltiruvchi asosiy kuch bo'lib hisoblanadi. Havo oqimi qanchalik katta kuch bilan ta'sir qilsa, ushbu massalar harakati va xirillashlar ham shunchalik baland bo'ladi. Chuqur nafas olishda havo oqimi tezlashadi va uning kuchi ortadi. Shuning uchun bemorni auskultatsiya qilganimizda chuqur nafas olish kerak deb so'raymiz. Bundan tashqari, xirillashlarni yaxshiroq eshitish uchun bemordan yo'talish so'raladi. Yo'talganda bir bronxdan yod massalar ikkinchi bronxga ko'chadi, ya'ni o'zgaradi. Yo'talgandan keyin xirillashlar o'z joyini o'zgartirishi yoki umuman yo'qolishi mumkin. Yo'taldan keyingi o'zgaruvchanlik xususiyati xirillashlar qolgan qo'shimcha nafas shovqinlaridan farqlanadi. Xirillashning balandligi havo oqimining tezligiga ham bog'liq. Havo oqimi tezligi nafas olishda ko'proq, nafas chiqarishda esa kamroq bo'ladi. Shuning uchun xirillashlar nafas olishda balandroq, nafas chiqarishda esa sustroq eshitiladi. Ba'zan kuchsiz, yuzaki nafasda, asosan nafas chiqarishda xirillashlar eshitilmasligi ham mumkin. Demak, xirillashlar quruq va nam bo'ladi. Paydo bo'lish joyi nafas yo'llari, bronx, traxeya. Quruq xirillashlar havo oqimi bronxning toraygan joyidan o'tishda hosil bo'ladi. Ular xushtaksimon, g'uvillovchi, g'ing'illovchi, musiqali bo'lishi mumkin. Yo'taldan keyin quruq xirillashlar o'zgarmaydi. Nam xirillashlar havo oqimi bronx yorug'idagi suyuqlikdan o'tganda paydo bo'ladi. Suyuqlik bu eksudat, qon, yiring va hokazo bo'lishi mumkin. Havo suyuqlikdan o'tganda pufakchalarni hosil qiladi. Pufakchalarning yorilishi esa nam xirillashlarni hosil qiladi. Nam xirillashlar paydo bo'lgan bronxning kalibri bo'yicha mayda, o'rta va yirik pufakli bo'lishi mumkin. Jarangdorligi bo'yicha jarangli va jarangsiz bo'ladi. Qo'shimcha nafas shovqiniga krepitatsiya ham kiradi. Krepitatsiyaning hosil bo'lish joyi bu alveola. Agar alveola ichida kam miqdorda suyuqlik, ya'ni eksudat to'plansa, krepitatsiya hosil bo'ladi. Havo oqimi o'tayotganda alveolaning yopishgan devorlari ajralib ochiladi va krepitatsiya paydo bo'ladi. Krepitatsiya tovushi quloq ortida bir tutam sochni ishqalagan tovushga o'xshatish mumkin. Krepitatsiya zotiljamning birinchi kunlarida va tuzalish bosqichining boshida kuzatiladi. Bular krepitatsiya induks va krepitatsiya reduks. Yana bitta qo'shimcha patologik nafas shovqini bu plevra ishqalanish shovqini. Sog'lom odamda visceral va parietal plevra varaqlari silliq, tekis bo'ladi va orasida kam miqdorda suyuqlik bo'ladi. Bu plevral suyuqlik plevra varaqlarini namlaydi va ishqalanishini shovqinsiz qiladi.
Patologik jarayonda plevra varaqlariga fibrin tolalari cho'kadi, yuzasi notekis g'adir-budir bo'ladi, suyuqlik yo'qoladi va har bir nafas harakatida plevra varaqlari bir-biriga ishqalanish vaqtida plevra ishqalanish shovqini hosil bo'ladi. Plevra ishqalanish shovqini nafas olishning har ikkala fazasida eshitiladi. Nafas olishda ham, chiqarishda ham va tovush xususiyati bo'yicha turlicha bo'lishi mumkin. U qo'r g'ijirlashini, qog'oz g'ijirlashini, kaftlar ishqalanishini kabi tovushlarni eslatadi. Aksariyat hollarda baland eshitiladi, ba'zida esa juda sekin eshitilishi mumkin. Quruq plevrit rivojlanishining boshida shovqin nozik, sust bo'lib, nam xirillashlarga yoki krepitatsiyaga o'xshaydi. Eksudativ plevritning erta va oxirgi bosqichlarida plevra ishqalanish shovqini eshitiladi. Plevra ishqalanish shovqini yo'taldan so'ng o'zgarmaydi va stetoskop bilan bosganda kuchayadi. Plevra ishqalanish shovqini xirillashlar va krepitatsiyadan quyidagilar bilan farqlanadi. Nam xirillashlar yo'taldan keyin o'zgaradi yoki yo'qoladi. Plevra ishqalanish shovqini esa o'zgarmaydi va yo'tal og'riqli kechadi. Stetoskop bilan ko'krak qafasni bossak, plevra ishqalanish shovqini kuchayadi, xirillashlar esa o'zgarmaydi. Krepitatsiya faqat nafas olishning cho'qqisida, ya'ni oxirida eshitiladi. Plevra ishqalanish shovqini esa har ikkala fazada, ya'ni nafas olish va chiqarishda ham eshitiladi. O'pka auskultatsiyasida bronxofoniya ham o'tkaziladi. Bronxofoniya bu auskultativ usul yordamida o'pka to'qimasining zichligini aniqlash usuli. Bronxofoniyada ovoz dirillashi kabi normal, kuchaygan va susaygan tovush bo'lishi mumkin. Diagnostik ahamiyati bo'yicha bronxofoniya ovoz dirillashiga nisbatan aniqroq va ko'proq ma'lumot beradi. Shunday qilib, bu ma'ruzada o'pka auskultatsiyasining ta'rifi, turlari, o'tkazish qoidalari, nafas shovqinlarining turlari, vezikulyar bronxial nafas hamda ularning o'zgarishi, qo'shimcha nafas shovqinlari, xirillashlar, krepitatsiya, plevra ishqalanish shovqini hamda bronxofoniya haqida ma'lumot berildi. E'tiboringiz uchun rahmat. Doimo sog' salomat bo'linglar.